ozgina bir moddiy tarafdan oqsab qoldik. Bir haligi himmatparvarlar bo'lsa, ozgina odini yordam beryapti. Xudo xolasi mashhur bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasi bitib qolsa, mana asr neshini shaharda tursa, shu yordam berganligini sadaqa joriy bo'ladi. Shu kun bizga kelganda, mana jihoziga kelganda bir ozgina yordam qo'llarim cho'zib qo'ysa, Allohning uyiga qissalari qo'shilib qoladi Xudo xolasi inshaalloh. Bu oyni bizni chetdan tomosha qilishadi-da, asosan Rossiyada, Turkiyada, Koreyada tomosha qilishadi-da. Mana shu insonlar bizga pul tomonidan ko'proq yordam beradi. Mana shu masjidda qissasiga shuning uchun bir alohida so'z bo'lsin. Ilk yurtdan himmat qilib so'raymiz. Tendeningiz sog' bo'lsin, umringiz uzun. Har bir kishi himmat bersa Masjidga tegishli O'zbekistondagi karta va Rossiyadagi karta o'sha akalarimiz iltimos qildi, o'zlari kartadan qo'yib berishadi. Hurmatli yurtdoshlar, musofirda yurgan akalarimiz, avlon bor barchangizga assalomu alaykum deyman. Bu videorolikni men sizlarga video murojaat tariqasida yo'llamoqchiman. Video murojaat tariqasida yo'llamoqchi bo'lganim sababi Xudo xohlasa, mana shu Namangan viloyati bo'yicha eng katta masjidlardan bittasini qurilish ishlari ketyapti bu yerda. O'sha Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani birlashgan qishloqda joylashgan mana masjidimiz ko'rib turibsizlar. Nima demoqchiman? Bu videoyimizni sizlarga video tariqa murojaat tariqasida yo'llamoqchiman. Sababi mana shu ko'rib turgan masjidni polnisti hozirgacha xalq yo'li bilan, hashar yo'li bilan, homiylar yo'li bilan shunchalik ahvolga olib chiqildi. Endi bu qismiga kelganda, tom qismiga kelganda ozgina haligi nima desa bo'ladi, mablag' tomonidan, moddiy tomonidan ozgina qiyinchilik bo'lib qolibdi. Shuning uchun biz masjidga keldik-da, masjidga Xudo xolsa bizda unaqa joy katta yordam qila olmasak ham, lekin Alloh yo'lida o'sha obunachilarimizga, musofirda yurgan akalarimizga, homiylarga qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilamiz dedik. Kimda-kim ko'rib turgan bo'lsa, Alloh yo'lida Allohning uyiga o'sha ihson qilaman degan bo'ladigan bo'lsa, homiylarimiz bo'ladigan bo'lsa, qani bismillahir rahmonir rahim bu yo'lga tushamiz. Ihson qiladigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarini, masjiddagi akalarimizning telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Ihson qilmoqchi bo'lgan akalarimiz buni oshkora qilmasdan o'sha Alloh yo'lida o'zingni telefon qilib ihson qilmoqchi bo'lsang, ihson qilishing mumkin. Mana shu ikkita Xudo xohlasa tom qismiga, strapli qismiga Xudo xohlasa bitta gumbaz qo'yaman deyishdi. Bitta gumbazni uzuni narxi o'zing ham bilsang kerak, menimcha 350 million atrofida turar ekan. Endi bu masjidga hozir gapiradigan bo'lsak, xalq yo'li bilan hozirgacha mana shu mehnat qilingan mehnatlar hammasi hammasi xalq yo'li bilan, mehnat yo'li bilan, homiylar yo'li bilan hozirgacha Xudoga shukr mana shu ahvolga olib kelindi. Mana o'zingizga polnisni ko'rsatishim mumkin, odamlar hali ham ishlab yotibdi bu yerda. Qurilish ishlari hali bitmagan, menimcha 2020-yilning oxirlarigacha bitib qoladi deyishyapti. Sizlarga hormaydan. Mana sizlar hammalari ishlab yotibdi bu yerda. Xudo xolsa masjid o'sha Namangan viloyati bo'yicha bitta bo'ladi deyishyapti kattaligi bo'yicha. O'zingiz ham ko'rishingiz mumkin masjidni kattaligini mana kranla kelib, xalq mana xalq yo'li bilan mana shakllarimiz hammalari ustakalar ishlab yurishibdi. Tenjonlari sog' bo'lsin barchalarni. Xudo xolsa ancha butay deb qo'yibdi bu yer. Ancha butay deb qo'yibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasan. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mehnat faxriylaridan, ustagilar. Xudo xolsa 2 yildan beri siz ham shu yerda sizlar xizmatda. 2 yildan beri shu yerda xizmatda akalarimiz yurishibdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sofsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar. Mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka, shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka, mana 3 oylik rezultati aka, yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman, yaxshi garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik, men shumora baroy minoksidil magamiram 3-5 baroy rishon dori kirib savdo va shumora metonen omada yamijab girin interneti sofsavdo.ru. Rahmat aka, tenjangiz sog' bo'lsin. Mana aziz yurtdoshlar, o'zingizni ko'rishingiz mumkin masjidni polnisti ko'rinishlar. Sizlar bemalol narsa qilaveringlar, ichaveringlar. Hozir masjid faxriylari bilan ilojini bo'yicha katta oqsoqollar bilan Xudo xolsa ularni ham suhbatlarini olishga harakat qilamiz. Ular bilan ham bir o'zingizni birog'iz gaplashishingiz mumkin. Xudo xolsa Alloh yo'lida qo'ldan kelgancha yordam qiladigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, Sberbank kartalarimizni qo'yamiz. Xudo xolsa bular aytgan pulni yig'ib berishga Xudo xolsa biz harakat qilamiz, hurmatli o'rinchilar. Bular
alam bor nima desam bo'ladi. Sizlarni ko'ningizdan chiqazgan o'sha pulingizga qarab, xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Mana shu oqsoqollar menimcha endi kechki ayvatga chiqib ketishdi. Ungacha men sizlarga mana shu mana sal chalaroq o'tgan bo'lsa ham pulingizni ko'rsatib o'tadim. O'zingizni ko'rinishingiz mumkin. Xohlasa 6000 odamga mo'ljallangan masjidlardan bittasi. Inshaalloh o'sha mashina videorolikni ko'rib turgan akalaringiz bo'ladigan bo'lsa, Alloh yo'lda qo'lingizdan kelgancha yordam qilsangiz, xudo xolsa, xudo hammamizning ishimiz o'nglaydi. Yaxshi niyatlarda bu videorolikni sizlarga video tariqasida yo'llayapmiz. Ko'rib turgan akalaringiz bo'ladigan bo'lsa, befarq qolmaysizlar degan umiddamiz ochig'i. Ish jarayonlarini ham hozir xudo xolsa qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilaman. Homiylarimiz bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarimiz albatta ekranda chiqadi. Sizlardan iltimos qilamiz, Alloh yo'lda ihson qilib nima qilishingizni. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hozir biz ko'rib turibsiz qayerdagimizni, masjidimiz, masjidga keldik. Masjidimizni, shu masjidimizning qurilishida boshidan boshlab hozirgacha bo'lgan paytigacha yordam berib, maslahatlari bilan, o'zlarini ko'rsatmalari bilan yordam berib kelayotgan o'zimizni akalarimiz, opa-dalarimiz, amakilarimiz bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Hozir bilasizlarga boshlanish, ozgina masjidga qanaqa ideya keldi, qanaqa qilib bu masjid qurilishini boshlandi, shunaqada hozir ozgina gapirib o'tishadi. Mana Allohning inoyati bilan bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Sekin asta, asta xalqni, odamlarni bir foydasi, yordam bilan, moddiy, ma'naviy yordamlar bilan mana shu holga keltirdik. Endi mana gumbazimiz qoldi. Ozgina bir moddiy tarafdan oqsab qoldik. Bir elga himmatparvarda bo'lsa, ozgina dunyo yordam beradi. Shu xudo xolasi, mana shu olamiz inshaalloh. O'zi anchasi bitib qoldi-da o'zi qolmasdan. O'zi ko'tarilib, ishlari hammasi ko'tarib bo'lib qoldi. Mana tashqaridan bir jihozlash. Qanday? Pardoz ishlari bilan asosiy gumbazi qoldi. Zor xolasi bitib qolsa, mana asr neshini shahzoda tursa, o'sha yordam bergan ekan. Sadaqa joriy bo'ladi. Kim ha? Sindirsangiz bu odamlarning kuchi bilan bu bo'lindi. Asosan homiylarning qishlog'imizni ya'ni chetdan bitta ikkita bir himmatparvarlarni homiylardan. Ha, homiylardan nimasi bilan bo'ldi hozirgacha. Ha, endi yana bir o'shnaqa homiylar bo'lsa, yordam qilishdan so'radim. O'zingiz ko'rib turibsiz, masjid polmasi mana shu qishloqdagilarni yoki masalan homiylarni kuchi bilan ko'tarilgan bu masjid bo'lmasdi. Hashar yo'li bilan mana yerda ishlayotgan ustalar ham mana shu qishloq bolalari o'zi keladi, yordamlashadi. Bundan tashqari men ishim bo'yicha qishloqdagi yillab bo'lgan ekan haliga odamlarni yiliga qarab masalan kim nechinchi yilda tug'ilgan bo'lsa, o'sha yildagi insonlar to'planib turib keladi, yordamlashadi hashar yo'li bilan. Hashar yo'li bilan hozirgacha shoxonaga olib kelindi. Hammasi hashar yo'li bilan hozir shoxonaga olib kelingan. Endi barcha vatandoshlarimiz agar bir himmat qilsa, xudo xolasi inshaalloh rabbul olamin, shu gumbazga kelganda, mana jihoziga kelganda birozgina yordam qo'llarini cho'zib qo'ysa, Allohning uyiga hissalari qo'shilib qoladi xudo xolasi inshaalloh. Mana hoji akalarimiz turishibdi. Albatta, savob uchun bu ko'rib turibsizlar, bu shart emas, pul tomonidan yordam berishingiz ham. Agar sizlarda qurilish materiallari tomonidan yoki bo'lmasam ishlab chiqarishingiz bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasam kimdir homiy bo'lmoqchi bo'lsa, nimadir olib kelib bermoqchi bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarini, shot nomerlarini hammasi ekraningizda qoldiriladi. Telefon qilib bemalol so'rashingiz mumkin, qanaqa yordam kerak, nima xizmat kerak deb turib, o'zingiz gaplashishingiz mumkin telefonda muloqot qilib va qolaversa bu yerda shart emas, kimdir imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Oddiy ustalar ishlab turibdi, oddiy abetina yoki bo'lmasam shunga o'xshash oddiy masalan qovun, torvuz, masalan nima deb ularni olib kelib turib yordam bersangiz ham bemalol bo'laveradi. Xudo xolsa bu masjidni kattaligi Namangan viloyati bo'yicha bitta bo'ladi deb aytishyapti. Hozircha kattaligi. Ha, kattaligi bo'yicha. Vodiy bo'yicha xudo xolsa bitta bo'ladi. Masjidni kattaliklarini ham sizlarga ko'rsatdik. Bu nechiga yetdi mana proyekt? 6000 kishilik masjid bo'ladi. 6000 kishilik. 6000 kishilik. 30 kishilik bo'ladi namozlar.
36 ga 60 metr ha. Sig'imi 6000 odam sig'adi buni ichiga. 6000 odam. Xudo xolasa. 2 etajli ekanda bu tarafa tomonlar 2 etaj. Mana hojakalar bir duo beringlar. Ha, endi bir hojakamiz yaqinda ona o'zimni opa odamlar hajdan keldilar. Bir duo qiling opa biz mana shu insonlar mana shu yordam berayotgan insonlarga, yordam bermoqchi bo'lgan insonlarga. Bismillahirrohmanirrohim. Şu muruvatlı adamlara, yani şunların seti köpeğim, muruvatlı adamlarına çünkü, yani muruvatlı adamın şunu gümbezini bükeceğim, iri yurttan himmat kılıp görüyoruz. Tenceliyle soğuk olsun, umurayla olsun. Her bir kişi himmat verse, bol davranıp, hızır berekesini versin. Tenceliyle soğuk olsun, umurlu olsun. Külüge ondan sonra külüge köpeğe şükür görüyoruz. Hızır berekesini versin. Ana şu yapadı yani bir Rossiya'da ko'proq endi bizni chetdan tomosha qilishadi da asosan Rossiya'da, Turkiya'da, Koreya'da tomosha qilishadi da. Mana shu insonlar bizga pul tomonidan ko'proq yordam beradi. Mana shu masjidda hissasiga shular uchun bir alohida sotib oldik. Safardagilar uchun. Chet eldagi vatandoshlarimiz alohida. Ey xudo uni pokay biz shu musulmon xalqlar chet elda eyni beydi, Rossiyada bo'ladi. Bundan chetdan mamlakatda ishlashayotgan shuning ham topkalariga baza keltirdi. Yigit birim xohimadan quvvati madad, quvvat bersin, ishlariga rivoj bersin, besh shikast bexatar kelib, bizni qishlarimizda shu katta oltin o'rnining nakish tushayotgan qissalarini qo'shdi. Hammalari, tenjonlari, topkallariga payti baraka edi. Topkallari bundan ham ko'payib ketaversin, ishni xotirjam nasib qilaversin. Sog' salomat, rahmat. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب العالمين Gitti bana akı. Maş tepesi getirip o kapı çıkılattı. Hazır ikinci etajga orada kalsa. Hani üstelerimiz işler görsün kameraları. Mana g'ishli asosan mana bu. Asosan o'rib kelganda bu. Ha, sal davom etadi oldingiga. Orqa tomonda bor, u yarmiga chiqib qolgan. Yarmigacha kelib qolgan. U formani istaklar. Chilaka bloklarni shu yurishdi mana. Yordam qilgan akalarimiz qo'ldan kelgancha mana chilaka bloklarni hammasini berib o'tishibdi. Yo'q tomonda ham hozir joy bor ekan, ko'rsatamiz. Masjid alan atrofi shilaka blokdan urilar ekanda. Yo, orqa taraf shikli. Bu masjidning o'l tomoni yonida bu tomoni yonida. Bu tomoni oldi. Ha, bu yo'l taraf oldi tomoni. Mana endi o'zi bitgan, gipsa kartonlar ham qilib bo'linishdi o'zi. Ichkariga gipsa kartonlar qadab bo'lingan. Bo'lgan, ha. Qani bismillah. Ha, bu yo'lga mana gipsokartondan tirib tashlashibdi. Осталось 50%.
процентов заряда батареи. Bu tamamen kod dışına kadar kuvvetli geldi. Bu gipsa kartonu kokup bulunuptu ya. Bu tamamen gipsa kartonu kokup bulunuptu ya. Bu otomalda da kalsa içkeri otomalda polin üstü gipsa kartonu kokup bulunuptu ya. Nasıl olur? Mescitte asfalti kısmı polu, fundamet polisi. Kötere bulunuptu ya. En kirası var, en kımmat değil. Kımmat olacak. Sokak tane kımmat saklı. Şurada böyle uzun pasta konserde. Tansiyon istediğin diye kımmat bu geldi. Sağabiliyorsun. Bunu havla tam onunla. Şimdi kısa olup gel. Eğer yurttaşlarımızda imkan yok, böyle bir yol bulsa, bir yol olur. Kaçta? Fülle kızlığı yok. Kimdir 1000 rubel, kimdir 5000 rubel, kimdir 100 rubel. Bu farkı yok. Böyle bir savap ki, adam iyi gibi kaladı. Şimdi kısa olup gel. Biz sizlerle işte video kılıp çıkarışa karar kıldık. Kim imkan yok olsa. Numaralarımızı kaldıramız. Şu maçta tegishli Uzbekistan'daki karta ve Rossiya'daki karta. Şu akalarımız iltimos qildi, o'zini kartadan qo'yib berishadi. U tushirilgan pullar hammasi, xudo xolisi, mana shu maktabni, buni mana shu yetmayotgan mablag' yetmayotgan tomoniga ishlatiladi hammasi. Asosiysi qishgacha o'sha tom qismini yakunlash. Ha, xudo xolisi. Açıyapta işte en asosiyesi maç tamamen koysa buldu. Kokenini, pardozlarını yani şirketlerimizin kumaya gebirlerine. Kıl ne var? Top kül top kendini sikisi. Çünkü bunun pardoz işler durup da hala iki tamamen kum soğuklar durup da bunu. Hani bir de işi anca kop değil bu? Anca kop. Kuldan kigilen kigilerimiz bana kum bulanam tamırlar ki içiyorlar. Kim yana bundan aşkarı mesela. Kimdir de mablağ tomonidan bo'lmaydigan bo'lsa, kimdir masalan g'ish zavodi bordir yoki masalan kimdir qum zavodi, kimdir boshqa mana qurilish material tomonidan yordam berishi mumkin. Bu yerda yordam berish usullari ko'p. Yoki bo'lmasa oddiy misol masalan shu yerda ustalar ishlab turishibdi, kimdir ovqat qilib keladi, mana qo'shnilar beradi. Nima xolos hashar yo'li bilan-da, ammo kimdir ovqat kelib beradi, obetib ko'taradi, kimdir torvuz, qomun, mana ichimliklar bilan yordam beradi. Bu farqi yo'q. Kim imkoniyati qanaqa bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib kelishsin shu yerga, yordam berishsin, ovqatlar pishirib kelishsin ustalarga. U hammani o'zini xohishi. Telefon nomerlarini ham qoldiramiz bu yerda. Qanaqa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni qiziqtirgan telefon qiling. Xolisang Rashidjon telefon qilaring, farqi yo'q. Kim qanaqa imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, biroq akalar nima xizmat deb qo'ysangiz ham, o'zi bu yerdagilar ancha ko'ngil ko'tarib, hammasi bo'ladi. Podrosga bergan bo'lamiz. Ikki yildan beri ishlashadi ustalar. Xudo xolisa, mana shu ishlayotgan ustalarimiz hammalari 2 yıldan beri işleşirdi kurtuluşla. Çerçeve ne? Allah kuvvet versin. Hani dostumdan işleyişi boşaydı bu oldu. Bu da kolsa bütün o maşa yorulsa biterken ha? Mesela yorulsa. İkinci etajı en ahırı kısmı. İkinci etajı en ahırı kısmı. Bugün 2 sene 2. 23. 25. 25. Ya 24. 24. Güzel. Bana maş. Katta kurulmakta kurtulsunlar. Assalamualaikum, hurmatli blogerlar, yaxshimisizlar? Sizlarga bitta yaxshi niyat bilan murojaat qilmoqchiman. Xudo xohlasa, mana Namangan viloyati bo'yicha eng katta masjidni mana ko'rtirishda qurilish ishlari ketyapti. Hozirgacha bu masjidda hashar yo'li bilan, xalq yo'li bilan, homiylar yo'li bilan qurilishdir. Lekin shu yerga kelganda ozgina mablag' tomonidan xalq masjid tomonidan qiynalib qolib chiqmadi. Shuning uchun blogerlarga murojaat qilyapman va ko'pgan blogerlar hammaga Alloh yo'lida sizlar ham ozgina осталось 50% batareya. Sizlarga shunchaki ko'rsatib o'tay dedim masjidni. Agar videosini desanglar, videosini tayyorlab chotki qilib beramiz. O'zingizni ekranga chiqib bemalol ko'rishingiz mumkin. Keladigan bo'lsangiz, keladigan blogerlar bo'lsa, o'zi bemalol kelib, Namangan viloyatida shu masjidimiz, Namangan viloyatida eng katta masjid deb hozir aytishyapti. Sig'imi bo'yicha eng ko'p odam sig'diradigan masjid deb aytishyapti hozir.
qo'lingizdan keladigan bo'lsa blogerlar xolisani chiqaringlar u o'zingizni kanalingizga agar o'zingizdan kelib syomka qilmoqchi bo'lsangiz bemalol kelib syomka qilib ketishingiz ham mumkin hozir ko'rsatib ham beramiz masjidda qanaqa qurilish ishlari olib borilayotganligini masjid polnosida hozir ko'tarib bo'lingan g'ishtlar уже urib bo'lingan hamma tomonlardan qurilish hozir ham davom etyapti asosiy hozir gumbaz qismi faqat mana ko'rib turibsiz gumbaz qismini ham mana shu mana shu ko'rib turgan yotingiz hammasi katta gumbaz bo'ladi gumbazi juda ham katta aytishyapti eng katta bo'ladi Namangan viloyatida deb aytishyapti O'zbekistonda ham O'zbekiston Toshkentda bor juda ham katta masjidlar bor lekin bu ham juda ham katta bo'ladi deyishyapti shuning hisobiga gumbaz katta bo'ladida va summasini katta aytishayotgan ekan gumbaz 350 million yoki 400 million yo'q bitta katta gumbaz tushadi deyishdi bitta katta bu tomoni bilan bu tomoni qilib turib tepasiga bitta katta gumbaz ustiga deb qo'yishmoqchi ekan 350-400 million atrofida pul kerak bo'lar ekan shuni hisobiga hozirgacha bu masjid faqat hashar yo'li bilan xalqni mehnati ya'ni hamma topganini orttirganini berib ketayotganligidan va undan tashqari albatta homiylarimizni kuchi bilan ko'tarilgan endi gumbaz qismiga kelganda ozgina uzilish bo'lib suv pul yetmasdan taqsitchilik bo'lganligi sababli hozir sizlarga chiqyapmiz do'stimiz bilan agarda keladigan blogerlarimiz bo'ladigan bo'lsa kelib bemalol ishlashingiz mumkin agarda videorolik qilib tayyorlab bering azizim deydigan bo'lsanglar akalar xudo xohlasa videorolikdan tayyorlab berishga harakat qilamiz Alloh yo'lida o'sha savob olaman degan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa bu sizlarga oddiy video murojaat rahmat e'tiboringiz uchun agarda yordam beradigan blogerlar bo'ladigan bo'lsa telegram manzilim bor manga birov